Yaqin qilib olgin. Ana, yaqin qilib ol, tepasidan. Nega pastdan olasan? Ana, yana ketyapman, mana. Sekindan tagidan kelyapti. Mana, hozir sani yoningdan o'tadi. Oy, buni olma, mana buni ol. Hozir yana тигровый ham ol. Yana bittasi kelyapti. Так, упустить qilmaylik. Uhu. Дальше yuringlar, ketdik. Yuringlar, дальше тигру. О. Yuringlar. To'xtatib turing unda. Yo, to'xtatmayman. Bu yerda вообще zo'r. Wow. Chimpara, chim chim chim. Mana pastdagilarni ol. Pastdagilarni olaman, oyi. Mana bu yoningdagi kattasi nima bu? Wow. Som. Chi, mana bu. Bu Pastga o'tirib ol. Mana buni, ha, mana buni. Bekor mana buni o'tkazib yubording. Mana chiqmatsang ovqat yeyman. Oyi, unini qarang. Ух ты, ana. Ёшкин кот. Гигант какой-то. Хорошенький. Дальше. Oyi, qarang, pastligini. Nega bular bir-birini yeb qo'ymayapti? Ular мирно yashashgan. Мирно yashashgan, to'g'ri aytadi. Yuringlar. Пира. Ю, бля. Qarang, piranhalar. Nima pirani? Shu qo'lni откусить qila oladi. Откусить qilolmaydi. Kichkina-ku. Вспышка sini yoqma faqat. Вспышка ni yoqmagin degan. Hop. Yani katta. Baliqlarni ol, kichkina baliqlarni deb man ko'ringan akvariumda keyin ilon bor ekan. Hozir увеличить qilaylik. Ракурса.